duo olish maqsadda qilinadi. Asli negizi. Xalqni yig'iladi, osh beriladi, mana bunday kurash beriladi, yig'in xutkari beriladi. Lekin buni tagida bitta maqsad duo olish maqsadi bo'ladi. Duoda shunday kuch borki, agar qalbdan qilingan duo ibodat darajasiga yetadi. Duoda shunday kuch borki, Xudoy taolo belgilab bergan insonni umr taqdiratini o'zgartiradi. Shuning uchun mana ishonbog'imiz duo qiladilar, to'ydorni haqqiga, butun elni haqqiga qalbdan duo qilinglar, Xudoy taolo o'zini rahmatini taylab turibdi. Ko'p qurt qumursqa osmonga tikilib turibdi. Xudoy taolo rahmat yomg'irlarini ham ajab emas bersa. O'rtalarimizda biz bilmaymiz, Xudoga eng bir duosi qabul bo'layotgan miskin insonlarimiz bor, uni biz bilmaymiz duosi qabul bo'ladi. Faqat biz amin deb turamiz, beg'i ishonbog'imizga havola. Ishonbog' mana. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mehmonlar, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Mana Anvarjon to'y qilib, ukalarini uylantirib, o'g'illariga sunnat to'y berib olish beryapti. Shu haqda duosini olay deb. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlarimiz, palvonlarimiz bor, mezbonlarimiz bor. Hammalaringizga rahmat, tashakkur. Shu xo'jasoat ahlini hurmat qilib, shu xo'jasoatni eng bir palvonlar yurti deb, shu yurtga borib bir xizmat qilaylik, shu ustozlardan bir duo olaylik deb yaxshi niyat bilan kelgansizlar. Ilohim yaxshi niyatlaringizni yetkazib yursin. O'zbek xalqiga olish ham yarashadi, to'y ham yarashadi, boshqa kulgi o'yin ham yarashadi. Nimaga? Tinch zamonda yashayapmiz. Tinch to'kin diyorda yashayapmiz. Bir devor nariga qarasak, tinchlik emas azizlar. Bunda yemin ekin o'tirish yo'q. Ha, halovat yo'q. Bunda shukr qilishligimiz kerak, qadriga yetishimiz kerak. Yaqinda saylovimiz, yurtboshimizni saylovi. Bunga ham jonbozlik ko'rsatib, chiroyli tarzda xizmat qilishligimiz kerak. Xalqimizni boshiga yaxshi bir rahbar kelishligi uchun harakat qilishligimiz kerak, duo qilishligimiz kerak va o'shani qo'llab-quvvatlashligimiz kerak. Polvon akaga rahmat deyman. Shuncha xalqni, shuncha elni chiroyli tarzda o'tkazyapti. Alloh kuch-quvvat bersin. Palvonlarimiz ham iloyo bu yurtdan hech kim xafa bo'lib ketmagan. Xafa bo'lib ketmaysizlar uzoqdan kelganlar ham. Anvarjonni beli quvonli. Xalqimizning ham beli quvonli. Beradi, beradiganini bermasa duosini olasizlar. Kelinglar bir duo qilaylik hamsa. Iloyo Parvardigoro, avvalo yurtimizni tinch qilsin Alloh taolo. Osmonimizni musaffo qilsin. Allohning rahmat yog'ib turibdi. Duolarni qaytarmaydigan bir pahal, bir mahal o'shanda duo qilsa iloyo duomiz mustajob bo'lsin. To'kin sochinligimiz abadiy bo'lsin. Tinchligimiz abadiy bo'lsin. Mana shu to'y bo'layotgan yigitlarimiz, nevaralarimiz ham elimizga, yurtimizga, dinimizga xizmat qiladigan farzandlar bo'lsin. Ularning kamolini ota-onalari, buvi-momolari, yaqinlari ko'rsin. Hammaga mana shunday to'ylar nasib qilsin, ha. Palvonlarimiz yiqilmasin, kuchiga kuch, quvvatiga quvvat, sog'ligiga sog'liq bersin. Hamma xursandchilikni o'tkazdi, Alloh nasib qilsin. Xudoy tabor va taolo hammamiz osmon bolasidan, yer bolasidan asrasin. Koronavirus bolasidan ham Alloh asrasin. Tezroq chekinsin, tezroq ketsin. Xudoy tabor va taolo o'z omonida saqlasin. Allohumma as'alukal afa val afiyata fid dini va dunyo val oxira. Va sallallohu taolo ala xayri xalqihi Muhammadun va ala alihi va ashabihi ajma'in. Allohu akbar. Charchamangizlar, Alloh quvvat bersin. Rahmat.